Ketdi, mana ketdi. Endi birma bir titib chiqaymikin полка larda? O'g'irlaydigan narsa bo'lsa, sasib ketgan, chirib ketgan krossovka bo'lsa ham mayli. Vuy, qog'oz tekin menga. Sening Amerikada Mercedesda yuradigan hamda Instagramda 1 700 000 obunachisi bor do'sting. Zalda o'zi sizlarga ko'p ko'rsatganman, gapirganman ham, narxini ham aytganman. Ikki etajli zal, akalar, 24/7 dushlari bor, hamma sharoiti bor. Oyiga 25 dollar. Amerika bo'yicha mana shunaqa zaldan 3,5 mingta dedim, esinglardami? И undan tashqari hozir kirishimga mana suvni menga tekinga beryapti. Olib ketaver senga, deyapti. Shunaqa oddiy narsa bo'lsa ham, bozorda buni 2-3 dollarga beradi. Amerikada bozor yo'q, долбоёб. O'zlarini klientlariga juda ham yaxshi munosabat qilishadi. Agar kiyimi sal nito'roq bo'lib qolsa yoki puli kamroq bo'lib qolsa, "San qayerdan kelgansan, xarid?" deb sizlarga hech kim molni muomalasini qilmaydi yoki organizmiga ximiyani urib, muskullarga suvlarni yig'ib olib, o'zini rosa urushqoq deb o'ylaydimi bular, hayronman. Недовольный qarashmaydi. Va undan ham tashqari, oyiga 25 dollarga yana qo'shimchasiga massajyor apparatlari bor. Qizlar emas, apparatlar massaj qiladi. Va yana qo'shimchasiga spa bor, solyariylar bor. O'zinglar qoraytilasizlar, ana rak kasalini keltiruvchi ana shunaqa narsalari ham bor. Общий zalga chiqadigan akalar, sizlarga yana bitta eng katta plyuslardan birini ko'rsataymi? Amerikadagi qizlar o'zlariga jalb qilmasdan, внимание talab qilmasdan kiyinishadi. Qani, mana yerda ham bor edi, mana. Oddiy kiyinishib olgan, u qopga o'xshagan ishton kiyib olgan, u ko'tini chiziqlarini ichigacha tiqib, jigarrang joyini ham deb belgilab turadigan kiyimlar kiyishmaydi. Bularga внимание kerak emas.